Hüccet besish. Bu yerdagi besish hujjatni qog'ozga har qanday bir printer ranglik, rangsiz, lazerlik yoki purkum olsun printerda qog'ozga besib chiqarishni ko'rsatadi. Bu yerda biz hujjat besishda o'rganadigan mazmunlar hujjatning qancha nusxa besish, printer tanlash, basılgan betlarni tanlash, ma'lum betlarni tanlab besish, juptaq betlarni besish, ondan bir varaqqa ko'p bet besish. Endi biz bu besish mashg'ulotini so'zga vaqtimizda hozircha printerni suratga olib bevosita ko'rsatish imkoniyati yo'q. Shunga bu yerda faqat kompyuterdagi mashg'ulotni ko'ramiz. Buningki ünümünü amaliy ko'rgili bo'lmaydi. Buni faqat o'rganuvchilar o'zining sharoitiga asosan printerda besib ko'rib o'rgansa bo'ldi. Hujjatni besish uchun biz oldida so'zlagan mazmunlardagi bet loyihasini cho'qim to'g'ri tanishib olish kerak. Ya'ni qog'ozning cho'nligi, girvak, qog'ozning yunishi deganga o'xshash. Bularni normal tanlab bo'lgandan keyin, undan keyin besish mashg'uloti qilsak bo'ldi. Hujjatni besish uchun hujjat tizimligini ochamiz. Bu yerda besish degan tur bor. Buni tanlasak hujjatningki qog'ozga besilgandan keyin qanday shaklda ko'ringanligi bu yerda amaliy unumi bilan ko'rinib turadi. Biz buningki nisbatini bu yerda cho'ngaytib ko'rib baqsak bo'ldi. Odatda qog'ozga bu yerda qanday ko'rinsa shu paytda chiqadi. Endi bu bosgan vaqtda hamma teng shaklan normal bo'lsa, ya'ni boshqa alayda talabimiz bo'lmasa, bu yerdagi besish degan knopkani bevosita bassak, hujjatimiz besiladi. Lekin boshqa alayda talablarimiz bo'lsa, ba'zi tengshashlarni olib berish kerak. Eng muhimi xat bosqu, ya'ni printer. Bu kompyuterga hozir printer chetilmagan, shunga bu yerda haqiqiy printer yo'q. Bu yerdagi Focus, Microsoft XPS Document Writer, Centonote, OneNote deganlarning hammasi mavhum printerlar. Bular asosan hujjatga bosadi. Navoda o'zimizning printer bo'lsa, kompyuterga tunutilgan bo'lsa, bu yerga chiqadi. Endi biz bu yerda kompyuterga printerni tunutish mashg'ulotini so'zmaymiz. Chunki bu mashg'ulot odatda bir qatim tunutib qo'ysa, buni davomli ishlataveradi. Shunga ofisni qachlab bergan odam yoki printerni, kompyuterni tanishib bergan odam bevosita bir qatim tunutib olsalam bo'ldi. Buni shirkat yoki idora organlarininki tor uchur qurilishi munosabatli xodim o'zi qilpaslan bo'ldi. Biz faqat bu yerdan printerni tanlasak bo'ldi. Masalan, biz buni bir printer deb qarab turaylik, buni tanladik. Uningdan keyin tanlaydigan mazmun biz bu hujjatni qancha nusxa bosmoqchi. Navoda bir nusxa bilan bosmoqchi bo'lsak, bu bir deb tursa bo'ldi. Yoki ko'proq bosmoqchi bo'lsak, bu yerni tanlab bersak bo'ldi, 5 nusxa yoki 15 nusxa deganga o'xshash. Buni xohlagan tanishiga bo'ldi. Ko'pincha holda bir nusxa bilan bosamiz. Endi uningdan keyin biz qaysi betlarni bosamiz? Bu yerdan hamma betni besish degan tur tanlangan vaqtida biz besish knopkasini bossak, bizning hujjatimiz qancha bet bo'lsa, hammasi tuguncha besiladi. Navoda biz ma'lum bir betni bilan bosmoqchi bo'lsak, masalan 5-betni bosmoqchi bo'lsak, bu hujjat 4 betgan, 3-betni deb turaylik. 3-betni bosmoqchi bo'lsak, bu yerdan 3 degan sonni kirgizib bossak, faqat 3-betni, ya'ni bir betni bilan bosadi. Albatta bu yerdagi nusxa deganimiz shuniki navbatlik 5 nusxa deb qo'ysak, 3-betni 5 nusxa bosadi. Navoda biz o'xshamagan bir qancha betlarni bosmoqchi bo'lsak, masalan
birinci betdan 3-cü betgacha bosmoqchi bo'lsak, 1dan 3gacha deb siz bilan yozsak, birinci betdan 3-cü betgacha bosadi. Yoki bo'lmasa biz birinci ve 4-cü betni bossin desek, arasına peş qo'yib yozamiz, birinci ve 4-cü betni bosadi. Yoki bo'lmasa biz bu yerni yana boshqa tanlashlarni qilib beralaymiz. Masalan, navbatdagi betni bosish. Bu yerda ekranda ko'rinib turgan betni bosadi. Ya'ni navbatdagi bet deyish uchun biz o'zimiz bosmoqchi bo'lgan betga ekib qolib turib, masalan, ikkinchi betni bosmoqchi bo'lsam, bu yerda ikkinchi bet ko'rinib turdi. Uningdan keyin bosish. Bu yerda navbatdagi bet deganni tanlayman. Bu vaqtda ikkinchi bet bosiladi. Uningdan boshqa biz yana juftaq bet bosishga ehtiyoj bo'lamiz. Juftaq bosish uchun taqbet, bu yerdan taqbet deganni tanlab bersak, faqat taqbet bilan bosadi. Navada bu yerdan jubbet deb tanlab bersak, jubbet bilan bosadi. Buni qanday vaqt ishlatamiz degan vaqtda bizning printerimiz oldi keyni basolmaydigan printer bo'lsa, lekin biz bir betning oldi va keyniga xat bosishga ehtiyojli bo'lsak, oldi bilan taqbetlarni bir besib olib, tugagandan keyin qog'ozni o'rib silib printerga, undan keyin jubbetlarni bossak bo'ldi. Bu vaqtda qog'ozning oldi keyniga bosish maqsadiga yetgan bo'lamiz. Ondan bu yerda har ikki joyda avtomatsiz bosish degan bir tur bor. Bu turni tanlasak, navada juftaq bosgan vaqtida yana bir qatim taqbetlarni bosib bo'lib, jubbetni bosishning oldida bizdan kompyuterda eskartish chiqaradi. Davomini qaytib bosamsiz deb biz qog'ozni sep bo'lib, undan keyin knopkani bossak, davomlab bosadi. Endi bu yerdagi tik buyruq bosish, qog'ozning cho'ng kichikligi, girviki degan narsalarni biz bet layihəlashda, ya'ni bet urlashtirishida buni so'zlab bo'lgan. Shu yerdan tanishsak, bu yerdan tanishishning hojati yo'q. Endi Word 2013da yana bir alayda ixtiyor bir varaq qog'ozga ko'p betlarni bosqildi. Ya'ni betning mazmunini kichiklatib bir betga bosib turdi. Masalan, bir betga 2 varaq, 2 bet, bir varaqqa 2 bet, 4 bet yoki 6 bet, 8 bet deganga o'xshash. Bularni tanlab bersak, kichiklatib bosadi. Bunimi navada shunday ehtiyoj ko'rilsa ishlasak bo'ldi, yoki bo'lmasa normal holda bir varaqqa bir bet mazmunini bosamiz. Bularni tanlab bo'lgandan keyin besish knopkasini bossak, bizning hujjatimiz besib chiqarildi. Şununla hüccet besishga munosabatli mazmunlarimiz mush yerda tugadi.